Do'stlar, kopeyka narxga Nexia 2. 2009 yil ishlab chiqarilgan, 505 ming yurgan, серый rangda, yumshoq, to'rtta balonlari qo'yib qo'yilgan, oldi orqa усилитель lari butun holatda, zo'r holatda, pecha, lekin краска lari ozmoz, полный sepib qo'yilgan, bezak uchun desa ham bo'laveradi полный ga, lekin kopeyka narxda beriladi. Salon holatlariga ham bir baho berib qo'yasiz. Metan balonlari bor, motor ходовой, коробка holatlarida umuman ishi yo'q deyishyapti. Bo'ldi. Bizga doimgidek narxi qiziq. Narxi bor yo'g'i 3000 dollarga berib yuboriladi, do'stlar, bosib yuboringlar.